Bugun uyda o'tirib, kimlarnidir sog'ingandek bo'laverdim. O'ylab qarasam, sinfdoshlarim ekan. Esingizdami? Do'stkiga chiq. Uzr ustoz, boshqa qaytarilmaydi. Hozir nima dars bo'lar? O'rtoq, pulim yo'q, ishlamayapman, grif qilib tur. Voy, ustoz kunlarigim qop ketibdi-yu. Og'ayni, sanda bor-u, tanaffusda shundoq hojatxonaga tushib chiqaylik. Bu ani qiz yomon ham yoqib qoldi lekin. O'sha payt sizlarni yetarlicha qadrlay olmaganimga hali ko'p afsuslansam kerak. Bugun esa sizlarni sog'indim.